Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan eng muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun yangi davrda. Mart oyi yomg'irlar mavsumimi? Favqulodda vaziyatlar vazirligi sel xavfidan ogohlantirdi. Moratoriy aslida kim uchun? Farg'onada daraxtlar kesib tashlanishi natijasida davlatga qariyb 104 million so'mlik zarar yetkazildi. 27300 AQSh dollari hamda 1.8 million Rossiya rubli. Toshkent xalqaro aeroportida xorijiy valyutaning noqonuniy olib chiqib ketilishiga chek qo'yildi. Surxondaryoda yoshlar yetakchilarining faoliyati o'rganilmoqda. Toshkentda masjidda o'g'irlik qilib 7 yilga qamalgan shaxsning avvalgi jinoyatlari fosh etilib, qayta sudlandi. Poytaxtimizda yosh dizayner qizlar ijodi nomli liboslar namoyishi o'tkazildi. Ummonda boks bo'yicha Osiyo chempionatida yurtdoshlarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etishmoqda. So'nggi paytlarda ob-havo bilan bog'liq anomal holatlarning kuzatilayotganiga ko'p guvoh bo'lyapmiz. Jumladan kuchli shamollar, tropik iqlimga xos bo'lgan holatlar, chang bo'ronlari va yanada kuchli yomg'irlar. Shubhasiz aholining barcha qatlami ham tabiat injiqliklariga tayyor deyish qiyin. Muxbirimiz Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassisi bilan suhbatlashib, so'nggi paytlarda mamlakatimiz hududlarida kuzatilayotgan va kutilayotgan sel xavfining darajasi va unga tayyorgarlik haqida ma'lumot oldi. Bahor faslida yomg'irlarning ko'p yog'ishini hammamiz yaxshi bilamiz. Bu esa turli tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqaradi. Ayniqsa tog'li hududlarda bu holat ko'p kuzatiladi. Masalan, bunday hududlarda erta tongdan quyosh charaqlab tursa, tushdan keyin yomg'ir yog'ishi, kechga borib esa bu selga aylanishi mumkin. Tog'dagi intensiv yog'ingarchilik oqibatida yo shu qizib ketgan ob-havoni qizishi, alamal qizishi oqibatida tosh, loy, hamma narsalarni intensiv pastga tushishi, ya'ni tezlik bilan pastga tushishi sel hisoblanadi. U o'zini yo'lida hech nimani ayamaydi. Barcha o'sha muhandislik inshootlari bormi, uylar bormi, hech nimani qoldirmay buzib ketadi. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda eng ofatli sel 1934-yili AQShning Los-Anjeles shahri atrofida yuz bergan. O'shanda sel toshqini 100 metr masofagacha yoyilib, 50 ta ko'prik, bir qancha imoratlar va inshootlarni vayron qilib, qanchadan-qancha odamlarning boshpanasiz qolishiga sabab bo'lgan. O'zbekiston ham sel toshqini kuzatiladigan hudud hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi 100 yil ichida respublikamizda 2,5 mingdan ortiq sel oqimi kuzatilgan, jumladan 2021-yilda ham. O'tgan yili bo'lgan bunday holatlar vodiyda, ya'ni Namangan viloyatida, Andijon viloyatida yuzaga keldi. Buni oqibatida odamlar qurbon bo'ldi. Bu yil bu bo'yicha alohida o'sha ko'rsatma asosida ishlarni amalga oshiryapmiz. Bugungi kungacha 40 dan ortiq, ya'ni 50 ga yaqin xo'jaliklar o'sha xavflik hududdan xavfsiz hududga ko'chirish bo'yicha reja amalga oshirilyapti. O'zgidromet mutaxassislarini bergan o'sha yo'riqnomalari asosida, ko'rsatmalari asosida 150 dan ortiq xo'jaliklar yashaydigan hududda qirg'oq mustahkamlashlar amalga oshiramiz. Respublikamizning 9 ta hududi, ya'ni Farg'ona vodiysi, Jizzax, Samarqand, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo va Toshkent viloyatlari sel toshqini kuzatiladigan hududlarga kiradi. Mazkur hududlarda xavf yuzaga keladigan omillarni o'z vaqtida aniqlash, qayd etish va bundan aholini xabardor qilish tadbirlari muhim o'rin egallaydi. Sel xavfi bor joylardagi aholi eng kamida 10 daqiqa mobaynida, ko'pi bilan 1-2 soat ichida ogohlantirilib, xavfsiz hududga ko'chiriladi. Har yili O'zgidromet xizmati va Davlat geologiya qo'mitasini geologik xavflik jarayonlarini kuzatish xizmati bilan bir hamkorlikda barcha ko'chkilar, o'pirilishlar, bularda harakati boshlandimi, harakati boshlanmadimi, qanaqa xavf tug'diryapti hozirgi vaqtda, shular hammasi o'rganib chiqiladi. Ya'ni buni alohida komissiya qilinib, shu komissiyalar tomonidan o'rganib chiqiladi joylarda. Va ularni o'sha yakuniy xulosasi asosida o'sha har bitta o'sha xavfli hududlarda yashaydigan xo'jaliklarni xavfli hududdan xavfsiz hududga ko'chirishlari yo bo'lmasa barcha o'sha suv toshishi mumkin bo'lgan hududlarda daryo va soylarda qirg'oq mustahkamlashlarini olib borish bo'yicha birinchidan dastur ishlab chiqiladi va ushbu dastur asosida barcha o'sha moliyalashtirilgandan keyin ushbu hududlarda o'sha muhandislik ishlari amalga oshiriladi. Ya'ni o'sha qirg'oq mustahkamlashlari amalga oshiriladi.
Sel oqimlari respublikamiz hududida ko'proq bahor mavsumi va yozning birinchi oyida yuz beradi. Joriy yilda ham ko'p yomg'ir yog'ishi kuzatilyapti. Shu sabab mutaxassislar tez-tez sel xavfidan ogohlantirmoqda. Albatta, bunday holatlarda aholi fuqaro muhofazasi organlari tomonidan beriladigan har bir ko'rsatma, yo'riqnomalarga qat'iyan rioya etib harakat qilishi, hech qanday o'zboshimchalik, faqat o'z manfaatini ko'zlaydigan harakatlarni amalga oshirmasligi zarur. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. O'zgidromet mutaxassislarining xabar berishicha, bugun 12 mart kuni Qamchiq davoni hududida 5 ta qor ko'chkisi kuzatildi. Eng katta qor ko'chkisining hajmi 400 ming metr kubni tashkil etdi. Gulnora Qorboyeva, Yusufbek Soliboyev, yoshlar. Mamlakatimizda e'lon qilingan moratoriyga qaramasdan Farg'ona viloyatida daraxt kesish holati aniqlandi. Tabiatga yetkazilgan zarar viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan 103 million 950 ming so'm miqdorida hisoblangan. Muxbirimiz ushbu manzilda bo'ldi va vaziyatni o'rgandi. Qo'qon shamollar shahri deya e'tirof etiladi. Ma'lumki, shamollar ko'p kuzatiladigan manzillarda havoni musaffoligini saqlash uchun boshqa yerlarga nisbatan ko'proq daraxtlar va yashillikka ehtiyoj tug'iladi. Shunga qaramasdan bugun Qo'qon shahrida ko'p yillik manzarali daraxtlarni kesish holatlari kuzatilyapti. Buning sabablarini o'rganamiz. Gap shundaki, Qo'qon shahrining Shirin mahalla fuqarolar yig'ini hududida fuqaro 3 to'p chinor daraxtini ruxsatnomasiz kesib tashlagan. Farg'ona viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi Qo'qon shahar bo'limi davlat inspektorlari mazkur huquqbuzarlik holatini o'rganib, tabiatga 103 million 950 ming so'm zarar yetkazilgan deb topishgan va fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 79 moddasi 1 qismiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari, ya'ni 1 million 350 ming so'm miqdorida jarima qo'llanilgan. Qo'qon shahrimizda 2022 yil kun mobaynida 2 nafar fuqaroga nisbatan ma'muriy choralar qo'llanildi. Ya'ni bu qo'llanilgan choralar faqat insonlar dam olish kunlari sodir etilgan. Bir fuqaro tomonidan 2 to'p chinor, yana bir fuqaro tomonidan 3 to'p chinor, ya'ni jami 5 to'p ko'p yillik manzarali chinor daraxtlar ostidan kesib yuborilgan va o'simlik dunyosiga ko'p miqdorda zarar yetkazilgan. Bu daraxtlar 2022 yil 7 mart kechki soat 18:30 larda kesilgan. Prezidentimizning 30 dekabrdagi farmoni bilan mamlakatimiz hududida daraxtlarni kesishga moratoriy muddatsiz davrga uzaytirilgan. Tartibni buzganlik uchun jarimalar 5 barobarga oshirilgan. Farmonda noqonuniy daraxt kesish holatlarini foto va video tasvirga olib jo'natganlarga pul to'lanishi ham ko'zda tutilgan. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona, yoshlar. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining qaroriga ko'ra mahallalarda yoshlar bilan ishlashning yangicha boshqaruv tizimi yaratildi. Har bir shaharcha, qishloq, ovullar, mahallalarda yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etildi. Xo'sh, yangi tizim yoshlarga nima bermoqda? Bu borada maxsus ishchi guruh tuzilgan bo'lib, yoshlar yetakchilarining faoliyati o'rganilmoqda. Hamkasbimiz G'ayrat Qurbonov Surxondaryo viloyati Boysun tumanidagi tutbozor mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi faoliyati misolida mavzuni davom ettiradi. Javohir, mana bugungi kunda respublikamizning har bir mahallasida yoshlar yetakchilari o'z faoliyatini boshladi va aynan yoshlar yetakchilarini oldiga qo'yilgan eng asosiy vazifalardan biri o'sha har bir mahallada yoshlar bilan ishlash, ularning muammolarini o'rganish, ularga o'sha qulay muhit yaratib berish. Siz mana shu Boysun tumanidagi Tuzbozor mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi sifatida o'zingizni oldingizga qo'ygan vazifalarni qay darajada uddalayapsiz? Oldimga qo'ygan vazifalarim, birinchi navbatda 5 ta ustuvor yo'nalishlarimiz bor. Asosiy vazifa larimiz bor. Undan keyingina 6 ta yo'nalish asosida ishlaymiz bizlar. Bunda sportlar, IT ga qaratilgani bor, kitobxonlikka qaratilganlari bor, barcha ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha hammasi kiritilgan. Ishsiz yoshlarimiz bizlarda 43 ta edi. 3 tasini davlat ishiga joylashtirganmiz. Bittasi esa subsidiya asosida tadbirkorligiga ko'maklashdik. Yoshlar yetakchilar o'z faoliyatini boshlagan vaqtda o'sha xatlov jarayonlari olib borildi, to'g'rimi? Mahallalarda har bitta xonadonga kirilib, o'sha har bitta yoshning taqdiri bilan qiziqqan holda. Umuman mana shu xatlov jarayonlarida yoshlarni nima ko'proq qiynamoqda? Ular nimani xohlashi ma'lum bo'ldi. Asosan 18-30 yoshda bitta dardi bor edi. Sportga yo'naltirilgan, chunki oldinlari maktablarda sport zallari ochilmas edi. Keyin voleybollari bo'lmas edi, tennislari bo'lmas edi. O'shaning uchun 18-30 yoshdagilar faqat sportga, undan tashqari yanada kredit olaman degan.
Javohir bana yoshlarni qiziqtirishni eng yaxshi yo'li bu ularni o'sha turli intellektual o'yinlar orqali qamrab olish hisoblanadi va bu o'rinda zakovat intellektual o'yinning ahamiyati juda ham katta. Mana hozir biz bu yerga kelganimizda o'sha yoshlar orasida zakovat intellektual o'yiniga bevosita guvoh bo'lib turibmizda. Bu jarayon qanday tashkil etilyapti? Unda o'sha ishtirokchilar soni qancha va ularni rag'batlantirish jarayonlari qanday bo'ladi? Bizlar faqat 18-30 emas, balkim uyushgan hamda uyushmagan yoshlar o'rtasida olyapmiz. Faqat 18'dan 30'ga şey emas, çünkü eğer biz 18-30 qilsak faqatgina uyushmagan yoshlar qolib ketadi, bu qoladi. Uyushgan maktabdagi yoshlar esa qolib ketishadi ular. Ular ham xohlashadi zakotda qatnashishda, yiliga biron bir sovg'a yutib olishda. Bizlarda hozir bo'layapti 4 yoki 5 ta kamanda, ularda ishtirokchilarda 5 ta kishidan iborat. Maksimal ishtirokchi 6 kishi. Sovg'alarga keladigan bo'lsak, sovg'alarga albatta zakovatchilarda eng zo'r sovg'asi bu kitob hisoblanadi. Avval xabar berganimizdek, Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidagi yoshlar oromgohida mahallalardagi yoshlar yetakchilari uchun turli mavzularda seminarlar tashkil etilmoqda. Toshkent shahar hokimligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Toshkent shahar boshqarmasi va Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan seminarning navbatdagi ish kunida muxbirimiz lavhasi. Seminar treninglarining navbatdagi kunida Toshkent shahrining 6 ta tumani mahallalaridan kelgan yoshlar yetakchilariga Xalqaro Islom akademiyasi pedagogi ma'ruza qildi. Shubhasiz insoniyat uchun e'tiqod muqaddas tushuncha. Ma'ruza davomida mahallada ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash, sof dinimiz g'oyalariga zid bo'lgan turli qarashlardan yoshlarni himoya qilish masalalari ko'tarildi. Mahalladagi yoshlarni har xil diniy oqimlardan qaytarish bo'yicha ham ma'lumotlar berildi. Qaysi oqim qaysi yo'nalishda, qanday qilib ularni farqlab olish mumkinligi, o'sha yoshlar bilan qanday ishlash mumkinligi, diniy oqimlar to'g'risidagi ma'lumotlar to'laligicha berildi. O'ylaymanki, biz mahallaga borganda, yoshlar bilan ishlaganda shu diniy yo'nalishlarda ham hech qachon qiynalmaydigan bo'ldik. Keyingi speaker Yoshlar ishlari agentligi vakili edi. U yoshlar yetakchilarining vazifalari, majburiyatlari nimalardan tarkib topishini tushuntirdi. Bu har bir tegishli vazirlikning o'zining yo'nalishi bo'yicha quyi tizimiga topshirib tushirgan. Masalan, ma'naviyat va ma'rifat kengashi, xalq ta'limi yoki akademiya vazirligi seshanba kuni o'zining xodimlarini aynan biriktiradi. Shu yo'nalishdagi tadbirlarni sizlar bilan hamkorlikda maktablar, mahallalarda yoki kollejda ishi nima obyekt bo'lsa, hamkorlikda ishlashga yordamlashadi. 3 kunlik seminar treninglari yakunida yoshlar yetakchilari tumanlar kesimidagi ijtimoiy loyihalarni taqdim qilishdi. Yoshlar oromgohida endi keyingi kunlar davomida Toshkentning yana 6 ta tumani mahallalari yoshlar yetakchilari bilimlarini oshirishadi. Azizaxon Ilyosxonov va Ulug'bek Ulug'murodov yoshlar. Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, Toshkent xalqaro aeroportida xorijiy valyutani yashirincha olib chiqishga qaratilgan navbatdagi urinish aniqlandi. Bu safar 27.300 AQSh dollari hamda 1.8 million Rossiya rubli tamaki qutilari ichiga yashirilgan bo'lib chiqdi. İstanbul'ga parvoz oldidan bojxonadan yashil yo'lak orqali harakatlangan qo'shni davlat fuqarosiga tegishli bagajning nazorat rengin uskunasi ekranidagi tasvirlari shubhali aks etadi. Mazkur bagajlar belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ochib ko'rilganida esa Kureyi hamasını açın. Shunday qilib, mazkur holatda tamaki qutilari ichiga mohirlik bilan yashirilgan holda yo'lovchi jami 27.300 AQSh dollari hamda 1.800.000 Rossiya rublini olib chiqishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Ta'kidlash joizki, respublikamiz bojxonachilari tomonidan joriy yilning o'tgan davri mobaynida aniqlangan 56 ta bojxona qonun buzilishi holatlarida 9 milliard 863 million so'm ekvivalentdagi naqd xorijiy valyutalar, shu jumladan 788.000 AQSh dollari hamda 9.515.000 Rossiya rublining noqonuniy olib o'tilishi oldi olindi. Hozirda yuqoridagi holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.
Xalqimizda toma-toma ko'l bo'lur degan ibora bor. Navoiylik qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor yigit bu iboraning mazmun-mohiyatini chuqur anglagan ko'rinadi. Bu shaxs fuqarolarni aldab, noqonuniy ravishda ularning transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazib berish faoliyati bilan shug'ullangan va buni tasdiqlovchi soxta hujjatlar tayyorlab kelgan. Ammo uning bu faoliyati uzoq davom etmadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limiga Qiziltepa tumanidagi MCJga qarashli jarima maydonining rahbari fuqarolardan 150-200 ming so'm miqdordagi pullarni olib, faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'lmasa-da, avtotransport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazib berish bilan shug'ullanib kelayotganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Xodimlar tomonidan ushbu ma'lumotni tekshirib ko'rish maqsadida tezkor tadbir uyushtirilganda, hammasi kundek ravshan bo'ldi. Pul da ne maksat doğanız? Pul da mağazan küçüğe boyanı yok. Ha. Oğur ki de kilde hakikaten soru, bütün süreman dedi. Yaşı avtomaçtan filas dedim, keçi uçuş bitti. Hüp dedi. Hazır, öşe avtomaç vostatını, teknik külüğünü, hücretlerini nuska mı oluyor ama? Ötkeri bir yanım yok. Ki ondan pul talep oluyor yok. Pul süre yanım yok. Çünkü böyle de ayet yanım yok. Ki bana telefonumda en laf stop dedi. Kelib, aka pul berib ketaman dedi. Nima qilib ketasiz seni ko'ruv uchun? Hali o'tgani yo'q dedim. Yo'q, berib ketaman. Hali o'tgani yo'q, berib ketaman. Hali keling dedim. Kelib, tashlab ketibdi. Texnik ko'rikda o'zgarish sizda nimaga kiradimi? Yo'q, mana kirmaydi-yu. Ishlagan yo'q, vaziyat boshqa bo'lib keladi. Yo'q, nima maqsad bo'ldi? Bo'la qashu. Bo'lsa pulni qo'lga ushlagansiz yo'qmi? Mana pulni kerak. Ha, olib qoldizmi shu pulni? Shu texnik ko'rik uchun olingan pul? Yo, texnik ko'rik qabul bo'ladi o'zmi? Yo'q, bo'ladi. Biz o'tayim bo'ladi. Şunu şu şu onun gelme bu diye ne kürü? Tekne kürü mi? Hazır oluyor. Derim az mesela kürü ama masada kalıyor şu olun gelme. Tekne kürü uçurmazlar mı? Bana çok hücudlaştıramaz. Tezkor tadbir jarayonida ushbu xonada fuqarolarga tegishli bo'lgan 5 dona fuqarolik pasporti, 20 dona transport vositalarini qayd etish guvohnomasi va 2 dona harbiy guvohnoma borligi aniqlanib, ushbu hujjatlar tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Avvalgi dasturlarimizda poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi masjidlarda o'g'irlik qilgan shaxsning ishi sudda ko'rib chiqilgani va sud hukmiga ko'ra unga 7 yil 9 oyga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangani haqida ma'lumot bergandik. Jazoni o'tayotgan vaqtida uning Chilonzor tumanidagi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf masjidida ham o'g'irlik jinoyatini sodir etganligi fosh bo'ldi. Mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida ko'rib chiqildi. Bu gal sudlanuvchi 7 yil 10 oy ozodlikdan mahrum etishga hukm qilindi. Sudda ma'lum bo'lishicha sudlanuvchi xavfli retsidivist bo'lgani holda 2021 yil 16-oktyabr kuni soat 20:10larda qing'ir maqsadni ko'zlab Chilonzor tumani Qovunchi mahallasida joylashgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf masjidiga boradi. Masjidning tahoratxonasida hech kim yo'qligidan foydalanib, ilgakda osilib turgan sport kiyimining cho'ntagidan bahosi 2,5 million so'm bo'lgan Redmi 9T rusumli telefon apparatini o'z kurtkasining cho'ntagiga soladi va masjiddan chiqib ketadi. Sud majlisida prokuror himoyachi, jabrlanuvchi hamda guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Jabrlanuvchining so'zlariga ko'ra, telefon g'ilofi ichida naqd pullar ham bo'lgan. Jermoda bergan ko'rsatmalaringizni tasdiqlaysizmi? Telefonda olganmisiz? 160 ming so'm pullichi. 202 dollar chiqqanmi? Avvalroq telefonni chiqmaganmi? Qisman tasdiqlayman deganingiz nimadan iborat? Qisman iqrorligingiz. Nima qildingiz telefonda? Sud barcha holatlarni inobatga olib, sudlanuvchiga tegishli qonuniy jazo tayinladi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismi A bandi nazarda turgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanadi deb topilsin. Uzr kesil 7 yil 10 oyga ozodlikdan mahrum qilinsin. Jazoni qattiq tartibli kamerada o'tash tayinlansin. Ta'kidlanganidek, sud hukmi 20 kun ichida qonuniy kuchga kiradi va shu vaqt mobaynida tomonlar apellyatsiya tartibida sudga shikoyat arizasi bilan murojaat qilish huquqiga egadirlar. Gulnora Qoraboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan yurtimizda endokrinologiya xizmatini takomillashtirish va qamrovini kengaytirish maqsadida Toshkent shahrida markazlashtirilgan klinika diagnostika laboratoriya loyihasi amalga oshirilmoqda. Unga asosan poytaxtimiz oilaviy poliklinikalarda zamonaviy laboratoriyalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Navbatdagi lavhamizda loyiha doirasida olib borilayotgan ishlar tahlili va Mirzo Ulug'bek tumanidagi 6-chi sonli oilaviy poliklinikada tashkil qilingan ana shunday laboratoriya faoliyatiga nazar solinadi.
Süleymanski endokrin kasalliklar ichida qalqonsimon bez, qandli diabet dunyo bo'ylab keng tarqalmoqda. Afsuski, bu holat respublikamizni ham cheklab o'tgani yo'q. Ko'pincha bunday bemorlar shifokorga murojaat qilganida kasallik bilan birga uning asorati ham yuzaga kelgan bo'ladi. Bu esa og'ir oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu boisdan ham davlatimiz rahbarining yaqinda e'lon qilingan endokrinologiya xizmatini takomillashtirish va ko'lamini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori endokrin xastaliklarni profilaktika qilish, o'z vaqtida aniqlash, samarali muolajalarni qo'llash borasida dasturlar amal bo'lmoqda. Mazkur qaror asosida poytaxtimiz oilaviy poliklinikalarida zamonaviy laboratoriyalar ish boshladi va bu harakat endilikda Toshkent viloyati tomon yo'naltirildi. Loyihadagi rejalashtirilgan 178-ta biomateriallar yig'ish punktlari oilaviy poliklinikalardan 99-tasi Toshkent viloyatida, 78-tasi Toshkent shahrida mo'ljallangan. Shulardan bugungi kunda 41-tasi faoliyatini yuritmoqda. Qolganlari ta'mirlash ishlari olib borilib, ularni jihozlamani ta'minlanmoqda. Tez kunlarda ular ham ishga tushish arafasida. Mana hozir ko'rib turganingizdek, ish jarayonini nazorat qilish dispetcherlik punkti bu yerda. Xodimlarimizni shaharda har bir punktimizda bo'layotgan ish jarayonini nazoratini olib borishadi. Shuningdek, oilaviy poliklinikalar qoshida ochilgan laboratoriyalar xodimlari tibbiyot markazi tomonidan endokrin kasalliklarini to'g'ri tashxislash, ularga to'g'ri muolajalar qo'llash borasida o'qitilib, malakasi oshirilmoqda. Ana shunday har taraflama qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy laboratoriya Mirzo Ulug'bek tumanidagi 6-sonli oilaviy poliklinikada bemorlarni qabul qilmoqda. Shu laboratoriyada har xil analizlar qiladi. Shuning ichida 12 ta analizi bemorlarga tekin qilib beriladi. Bu bizga katta qulaylik yaratadi. Nega deganda, ko'pincha endokrin kasalligi, yurak kasalliklarida qon olish kerak bo'ladi, shu qonlarning tahlilini qilib berish kerak. Tahlilini bular tez anaqa qilib berishadi. Ishimizga xalaqit bermaydi. Ancha muncha bizani ishlarimizni ham yengillashtirishdi. Ko'pincha mana bu temir daftar, ayollar daftaridagi bemorlarga tekin asosida hamma analizlarini qilib berishyapti. Men 6 yildan buyon qandli diabet kasali bezovta qiladi. Shu boisdan ham sog'lig'imni muntazam ravishda nazorat qilib borishim kerak. Buning uchun har oyda qon tahlillarini o'tkazaman. Turli joylarga borardim. Ko'pincha ortiqcha ovoragarchiliklarga duch kelardim. Endilikda mana o'zimizning oilaviy poliklinikamizda zamonaviy laboratoriya ochilibdi. Keldim, ko'rdim, tibbiy xizmatdan foydalandim. Bundan tashqari ayollar daftari va temir daftarga kiritilgan o'rnidan tura olmaydigan yotiqlik bemorlar uchun muolajalar tibbiyot markazi mutaxassislari hamda laboratoriyalar xodimlari tomonidan ularning uylariga borilgan holda tashkil qilinmoqda. O'zbekiston Davlat tabiat muzeyining ko'rgazmalar zalida Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida ta'lim olayotgan yosh dizaynerlarning ijod namunalari asosida modellar namoyishi o'tkazildi. Muxbirimiz tayyorlagan lavha aynan shu haqda. Ko'rgazmada institutning amaliy san'at va dizayn fakulteti libos dizayni kafedrasining talaba qizlari tomonidan milliy, an'anaviy va zamonaviy uslublarda yaratilgan liboslar kolleksiyasi namoyish etildi. Milliy va jahon madaniyatini mujassam etgan mazkur liboslar ko'rgazmasi yosh dizayner qizlarning moda sohasidagi bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash uchun mahorat maydoni bo'ldi. Unda institutning 20 ga yaqin iste'dodli talabalari ishtirok etdi. İlk marotaba qatnashayotgan ko'rgazmamda jilg'a deb nomlangan etno stilimni olib chiqdim. Muhtaman chust dopini o'zimga ilhom manba sifatida oldim. Bunda kojadan va adresdan foydalandim. Etno stili o'zi juda ham global stil hisoblanadi. Eski libosni yangicha talqinda ko'rsatishdi. Mazkur ko'rgazma qiziquvchi yoshlar uchun tengdoshlari ijodi bilan yaqindan tanishish, tajriba almashish imkonini yaratdi. Tadbir yakunida esa yosh dizaynerlarga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Gavhar Toshtimirova, Sirojiddin Husanov, yoshlar. Umonda o'tkazilayotgan boks bo'yicha Osiyo chempionatida yurtdoshlarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etishmoqda. Jaloliddin Masharipov Al-Nasr klubi safida jarohat oldi. Navbat sport xabarlariga. Shu kunlarda Iordaniya poytaxti Ummon shahrida boks bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasida Osiyo chempionati davom etmoqda. Musobaqaning navbatdagi kunida yoshlar o'rtasida yarim final bahslari o'tkazildi. Unga ko'ra 10 nafar yurtimiz charm qo'rqoq ustasi g'alaba qozonib, galdagi bosqichga yo'l oldi. 2 nafar bokschimiz esa bronza medali bilan O'zbekistonga qaytadigan bo'ldi. Endi 13-14 mart kunlari final janglari bo'lib o'tadi. Ularda vakillarimiz ishtirokidagi chiqishlarga guvoh bo'lamiz. Osiyo chempionatida boksda kamdan-kam uchraydigan holat yuz
berdi. Gap shundaki, yarim final doirasida ringga chiqqan 54 kilogram vazn toifasidagi Abduvali Bo'riboyev hindistonlik raqibiga qarshi jangda ajoyib harakat qilgan bo'lsa-da, yakunda hakamlar hind bokschisining g'alabasini qayd etishdi. O'z navbatda, O'zbekiston boks federatsiyasi mutasaddilari mazkur jang natijasi yuzasidan protest berishdi. Natijada ushbu jang qayta ko'rib chiqildi va yakunda vakilimiz finalda ishtirok etish huquqiga ega bo'ldi. 2 yo'l. Yoshlar telekanalida yo'lga qo'yilgan yangi loyihaning bugungi sonida mamlakatimizda xotin-qizlarga taqdim etilayotgan imkoniyat va imtiyozlardan unumli foydalanayotganlar va ba'zi xorijiy mamlakatlarda hayotini xavf ostiga qo'yib, taqdirini jinoyat bilan bog'layotganlar haqida so'z boradi. İki yol demek iki takdir haqidagi talk show'ni bugün yangi davr dasturidan so'ng jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Aynı daqiqalarda esa so'nggi tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Shunday ekan bizni kuzatib boring, yoshlar telekanaldan uzoqlashmang. Xayr.